Qalbimdagi og'riqni sen bilmaysan. Yuzingda doim kulgu, sen baxtlisan. Tushunib bo'lmaydi bu o'yinlarni. Ishonchni sinishi oddiy holatmi? Qalbimdagi og'riqni sen bilmaysan. Yuzingda kulgu, doim sen baxtlisan. Tushunib bo'lmaydi bu o'yinlarni. Ishonchni sinishi oddiy holatmi? Ozgina bu yurak butun tanamni titratdi. Tundan tonggacha faqat xotiralarni eslatdi. Alam qildi eslasam, senga qo'lim yetmagandi. Ket deganim ketmagandi, esingdami oldinlari? Ket deb baqirib, kelishingni zo'r kutganman. Suratlarni yoqqanman deb, lekin asli yoqmaganman. Unutaman deb hatto o'zimni ham aldaganman. Unutmadim man seni, har daqiqa sog'inganman. Pok sevgini asir olmagan ikkimiz aybdormiz. G'urur tufayli sevgisini nobud qilgan gunohkormiz. Doimo birga bo'lganmiz, lekin so'nggigacha emas. Yolg'izlikda qolib ketgan eng yaqin begonamiz. Pok sevgini asir olmagan ikkimiz aybdormiz. G'urur tufayli sevgisini nobud qilgan gunohkormiz. Doimo birga bo'lganmiz, lekin so'nggigacha emas. Yolg'izlikda qolib ketgan eng yaqin begonamiz. Salom, uyquchi. Turing, hali ham uxlayapsizmi? Uyg'oning, tong otdi. Uf, telbam, arazladim, xafaman. Endi gapirmayman. Hazillashdim. Sog'indim tinglashingizni. Men uchishni xohlayman. Esingdami mani kutib tundan hatto tonggacha? Suhbatlarimiz cho'zilib ba'zida azongacha. Bomdod namoziga yaqin sen duolaring o'qirding. Eshittirib duolaring, men bilan qolish istarding. Lekin o'sha duolaring bugun ijobat bo'lmadi. Sababi sendayam, mendayam sevgi qolmadi. Iltimni shoir qilgansan, ahvolimni ko'rmani. Xatolaring ko'rmagan, nima man ko'rmanmi? Qancha xato qilsang ham shuncha kechirib kelganman. Sababi yurak senga o'rganib bo'lgan edi. Tinmay ismingni so'rardi, sendan o'zgani ko'rmasdi. Haqiqiy nonko'r ekansan, bariga yakun yasading. Qanaqa mavjudotsan, hayvon bo'lganing yaxshi edi. Sevishimni bilmagansan, endi qadringga achin. Sevgi farishtalar sani endi tinglamaydi. Sababi farishtalar shaytonlarni eshitmaydi. Baxt o'zi nima edi? Berib so'ngra tortib olding. Yelkamga qo'yib boshing, biroz baxtni his ettirding. Lekin o'sha kunlarni man esimdan chiqarmayman. Sanga o'xshagan qizim bo'lsa, man bo'g'ib o'ldiraman. Qanaqa mavjudotsan, hayvon bo'lganing yaxshi edi. Sevishimni bilmagansan, endi qadringga achin. Sevgi farishtalar sani endi tinglamaydi. Sababi farishtalar shayton.